Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari, oramizdagi Qahramon loyihasi navbatdagi soni mehmoni, qurilish muhandisligi fakulteti 4-chi bosqich bitiruvchi kurs talabasi Xayrullayev Elnur Fayzulla o'g'li. Elnur, loyihamizni xush ko'rdik. Assalomu alaykum sizlarga ham, hurmatli kanal kuzatuvchilari. Elnur, mana 4 yil bir pastda o'tib ketdimi? Yo'q, shoshmasdan o'tdimi? O'zi umuman talabalik davri nima berdi? Talabalik davri 4 yil mobaynida juda ham tez o'tib ketdi men uchun. Talabalikni barcha bir zavq oladigan lahzalardan zavq olishga ulgurmadim deb hisoblayman. Bunga endi hammaga kelgan pandemiya sabab bo'ldi. Pandemiya davrida uyda o'tirishga majbur bo'ldik. Universitetdan, ustozlardan uzoqda. Men talabalik davrida men yo'lga o'xshataman, ya'ni bu yo'lda kim nimani xohlasa oladi. Kimdir yaxshi narsa, kimdir yomon narsa. Bu shunaqa talabalik davri, universitet men o'zim uchun yo'l deb hisoblayman va bu yo'lda kelajagim uchun kerak bo'lgan bilim, ko'nikma, malaka hammasini shu yo'lda kerak deb bilgan qismimni olishga ulgurdim. Afsuski, olishga ulgurmaganlarim ham bor. Mana Xayrullayev Elnur shu paytgacha nima natijalarga erishdi? Xayrullayev Elnur shu paytgacha shu universitetga kirishim, universitetga kirganim mani o'zimda guruh sardori sifatida o'zim bilan birgalik o'zimdan ya'ni shaxs sifatida o'zingni topdingmi, misol uchun? Ha, shaxs sifatida o'zimni topdim. Kichkinagina bo'lsa ham shu 18 kishilik guruhimga bo'lsa ham rahbar sifatida o'zimni sinab ko'rishga yordam berdi. Keyin har bitta talabani o'ziga yarasha mas'uliyati, guruhimdagi har bitta talabani mas'uliyati shularni bo'ynimga olishga, shularga ishlashga o'rgatdi. Zamon bo'ladi, ya'ni katta hayotda keyinchalik bundanda katta xudo xolasa korxona tashkilot rahbar bo'lsak yoki shularda ishlashga malaka bo'ldi. Universitet bu universitet bu boya aytib o'tganimdek men uchun bitta bu katta bir yo'l. Men o'zim uchun shunaqa qaror kelganman, bu yo'l, ya'ni bu yo'lda menga yaxshi narsa ham, yomon narsa ham uchrashi mumkin. Har qanaqangi uchragan narsalardan ham o'zimga kerak deb bilganimni olaman. Men savol boshqacha berishga harakat qilaman. Universitet bu faqat o'qishdan iborat mi? Yo'q, universitet bu o'qishdan iborat emas. Universitet hamma narsadan iborat. Bu universitetga kelib men yaqin do'stlar, ya'ni qanaqa yaqin do'stlar? Men viloyatdaman. Toshkent men uchun viloyatimdan uzoqroq. Menga ota-onamdan ko'ra yaqin bo'lgan ustozlarim, do'stlarim, aka-ukamdan yaqin bo'lgan do'stlarni berdi, ustozlarni berdi. Vaqt kelganda menga otalik qilishgan, vaqt kelganda menga onalik qilishgan, akalik, ukalik qilgan insonlarni berdi universitet. Faqat o'qishdan iborat emas. Ya'ni hayotga nimaiki kerak bo'lsa, qanaqa hayotda situatsiya bo'lsa, shu universitet o'sha situatsiyada o'zini tutishga yordam berdi. Yana bir menga juda ham bir yaxshi qobiliyatim o'sishga yordam bergan narsa talabalik bahor festivali. Talabalik bahor festivali ayniqsa bu yil juda ham bir boshqacha ruhda o'tdi. Universitet sifatida shakllanganimizdan keyin mana birinchi marta bunaqa yirik tarzda o'tdi desak bo'ladi. Nimasi bilan esda qoldi? O'tgan safargalari bilan masalan farqi bo'ldimi? Endi pandemiyadan keyingi birinchi talabalik bahorimiz universitetni qiyosda katta mansam bo'ladi. Massada katta fakultetlar, yo'nalishlar ko'p edi. Juda ham zo'r bo'ldi. Esda qolganligi qurilish fakulteti bitta oila tashkil etdi. Fakultetni oilasi, yoshlari birga shu yerda o'tirib ishlab, kerak bo'lsa uyqudan kechib ishladik, bir oila tashkil qildik. O'ziga yarasha ukam, singlim, endi mendan kichkina kurslar, ularning ham mehnati juda katta bo'ldi. Biz bir oila bo'lib shakllandik. Mana shu gapni aytsam, menda yuragim jizillab ketdi. Demak, haqiqatdan shunaqa bo'lgan ekan. Na, shunaqa bo'ldi. Chunki shunaqa voqealar bo'ldi, hozir ham ko'rib eslaymiz.
kuni bo'yi repetitsiya qildik, kechqurun bilan organizatsiyani tashkillashtirish masalalari ko'rildi. Ertasi kuni kelib uxlab qolgan joylarimiz bo'ldi, birga o'tirib uxlab qolgan joylarimiz. Dars paytida? Yo, dars paytida, mashg'ulot paytida hamma narsasi bilan zavqli bo'ldi, o'zgarish esda qolarli bo'ldi. Nima deb o'ylaysan? Pandemiya davri uchun yana 2 yil qo'shib berish kerakmi? Bu yilgi bitiruvchilarga. Ya, pandemiya davri uchun endi bilmadim kimga qanaqa-yu. Men xudo xolasa harakat qilyapman universitetdan ketmasligiga. Magistraturaga harakat qilyapman. Qo'shimcha ishga, magistraturaga shunda qolish, ketmas. Men nima desam bo'ladi? Universitet shu darajada qanaqadir menga bir boshqacha ta'sir qilgan, men ketish xohlamayman. Uydagilarim ham telefon qiladi, qachon kelasan, qachon kelasan. Viloyatga ota-onam oldiga uyga borsam, 2 kun bo'lmay qaytib kelgim keladi. Nechta farzand sizlar oilada? Oilada 3ta o'g'il. 3ta o'g'il. Men o'rtancha o'g'ilman. Sen jonga tegan o'g'ilsan. Yo, oilada 3ta o'g'ilmiz. Akam bor, ukam bor, hozir ular viloyatda ota-onam bilan birga turishadi. Balki shuning uchundir menga erkinlik ko'proq. Mana u magistraturaga kirmoqchi ekansan, magistraturada kirish imtihonlaridan xabaring bormi? Ha, kirish imtihonlari yangi tahrirda chiqdi. Imtihonlar bekor bo'ldi. Diplomni balni o'rtacha nisbati olinib, hozirgi kundagi eng nima desam bo'ladi, bitiruvchi kurslarni orzusi bo'lgan kirish magistraturaga kirish xohlagan eng katta orzusi bu sertifikat. Sertifikat. Xorijiy tilni bilish. Bormi senda hozir sertifikat? Shuncha gapingga yarasha. Hozir shuni ustida ishlayapman o'qishga. Bugun ham ertalab soat 11 gacha kursda bo'laman. 11 dan keyin universitetga kelaman. Umuman mana shu qaror qabul qilinganligi nima deb o'ylaysan? Yoshlarimizda ingliz tilini o'rganishga bo'lgan qiziqishini oshishiga shu bilan birgalikda umuman ingliz tilida so'zlashadigan yoshlarimiz oshishiga erishildimi shu orqali? Yo'q, endi nima desam bo'ladi? Hammani ham baribir majburlab bo'lmaydi. Xohlagan insonlar bu sertifikat belgilanadimi, belgilanmaydimi? O'rganaman degan inson baribir o'rganadi. O'rganmayman degan insonga sertifikatni boshqa deb majburlagan bilan baribir o'rganmaydi. Chunki kimdir o'ylaydi, hayotimda kerak bo'lmaydi deb. Men shu darajaga yetib kelganimda bildimki, hayotda nima bo'lsa, nima yo'limdan chiqsa, hamma narsani o'rganishga harakat qilaman, chunki kerak bo'lmaydi degan narsaning o'zi yo'q ekan. Hamma narsa kerak bo'ldi, men endi ingliz tili ham baribir hozir sertifikatga majburlamagan taqdirda ham biz O'zbekiston obro'yini, O'zbekistonning nomini chetga olib chiqishimiz uchun baribir o'rganishimiz kerak. Demak, mana birinchi kursni ko'rayotgan bo'lsanglar eshitib qo'yinglar. Ba'zi bir fanlar bizga kerak emas deb aytayotganlar bo'lsa, o'ylaydi, mana Elnur fikridan xulosa qilishimiz mumkinki, bu fanni albatta bir kun hayotda asqotadi. Da, shunaqa. Men ham birinchi kursda biz ham o'ylardik, kerak emas, kerak emas, lekin hozir fanda qaysidir joyda kerak bo'lmasligi mumkin, lekin qaysidir narsalarni o'zlashtirayotganimizda bizga ma'lum bir jihatdan baribir kerak bo'lib qoladi. Lekin biz bilmaymiz bizga o'tilayotgan fanlarni qaysi joyi bizning hayotimizga qayerda kerak bo'lishini. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Mana sen tajribaga ega bir bitiruvchi shaxs sifatida shu bilan birgalikda muayyan dunyoqarashga ega bo'lgan shaxs sifatida hamda tajribali talaba sifatida bitiruvchisan. O'quv jarayonida agar o'zgartirish mumkin bo'lsa, nimalarni o'zgartirish kerak deb o'ylaysan? O'quv jarayonida o'zgartirish kerak bo'lsa, bormi shunaqa narsalar, shunaqa jihatlar? O'quv jarayonida o'zgartirish kerak bo'lsa emas, men agar o'zgartirish imkoni bo'lganda talabalarning fikrini o'zgartirishga harakat qilardim. Endi to'g'ri, ko'p odamga kulgili tuyulishi mumkin. Men o'zim ham jamoaga talabalikdan chiqib ketmadim-u, uni xuddi yosh katta insonlarga nasihat qilishim noto'g'ri tuyulishi mumkin kimlagadir. Endi men o'zim hozir afsus qilaman, ya'ni menga nima kerak bo'ladi bu fan yoki meni hayotimda bu narsa kerak bo'lmaydi deyish kerak emas. Hamma narsani o'rganib borish kerak ekan. Hamma narsani, har qanday fanni, har qanday yangilikni agar men o'zgartirish imkoni bo'lganda talabalarning fikrini o'zgartirishga harakat qilardim. Ya'ni o'qishga, fanga nisbatan. Kimlardir aytadim, masalan, falsafa meni hayotimda nimaga kerak? Psixologiya meni hayotimda nimaga kerak? Men hozir bildim,
kimdir rahbar kadr bo'lib ishlamoqchi, kimdir hamma baribir orzu qiladi, hech kim oddiy ishchi bo'lishni orzu qilmaydi, hamma rahbar bo'lishni orzu qiladi. Rahbar bo'ladigan insonga psixologiya ham, falsafa ham hammasi kerak ekan, iqtisod ham kerak ekan. Nimaga? Chunki qo'l ostidagi ishchilarni axloq-ruhiy holatiga, psixologiyasiga, hamma narsasiga javob beradigan inson rahbar bo'ladi. Ana shuning uchun ham talabalar nafaqat o'qish, balki ijtimoiy hayotda ham faol bo'lsalar, ana shunaqa kommunikatsiya, ya'ni muloqot kommunikatsiyasiga hozir aytganingizdek ega bo'lishlari mumkin bo'ladi. Endi ochiqchasiga savol. Ta'lim jarayonida korrupsiyaga duch kelganmisan? Yo'q. Ta'lim jarayonida korrupsiyaga shu paytgacha duch kelmadim. Kursdoshlarimga ham duch kelishmadi, chunki men nimani tarafdoriman? Harbiy xizmatdan keyin bizda shunaqa, menda shunaqa mentalitet shakllanib qolgan, ya'ni fikr shakllanib qolgan. Menga berilgan topshiriq, vazifa masala har qanaqasiga bajariladi. Ya'ni bizda shunaqa qoida bor edi. Senga topshiriq berildi, bo'ldi, bajar. Qanday bajaray san ishing. Ya'ni ustozlarim tomonidan berilgan topshiriqni men bajaraman. Kimdandir so'rayman, internetdan. Eng yaxshi men uchun yordamchi internet. Sen o'zingni qiyinchilik ko'rganman deb o'ylaysanmi? Hayotdami? Hayotda. Ya, hayotda men nima qiyinchilik bilmadim endi qay darajada. Men qiyinchilik ko'rmadim, bunaqa katta qiyinchilik ko'rmadim deb o'ylayman, chunki mana men Toshkentda o'qiyman dedim, meni ota-onam, aka-ukalarim qo'llab-quvvatlashyapti. Ya'ni men har qanaqangi vaziyatda xoh moliyaviy jihatdan, xoh qaror qabul qilish jihatdan ota-onam, aka-ukalarim menga yaqindan yordamchi, maslahatchi bo'lishadi. Ya'ni men bitta o'zim o'qimayapman, biz 5 kishi o'qiyamiz. Ikkita. Nima deb o'ylaysan? Shu ota-onalarning yoshlarini o'zining farzandlarini haddan tashqari qo'llab-quvvatlashlari yoki mana yoshlar ayrim hayotda ko'rishi kerak bo'lgan qiyinchiliklarni ko'rmayotganligi. Bu jamiyatda keyinchalik baribir vaqt o'zgargan o'tgan sari jamiyatda o'sha ma'lum bir qatlamini yoshda egallaydi-da. Shu qanday ta'sir qiladi deb o'ylaysiz? Endi hamma narsa odamni fikrlashiga bog'liq. O'sha siz aytayotgan yoshlarni sochimdan o'zimga kelib chiqsam ham, endi men boshqalarni misol qilib gapira olmayman o'zimni. Men to'g'ri endi ota-onam yordam beradi, aka-ukalarim yordam beradi o'qishimga, hayotimda. Lekin shu darajaga yetib kelguncha bizga ham qiyinchiliklar bo'lgan, bo'lmagan emas, bo'lgan hayotda qiyinchiliklar. Lekin mana shu o'qish davrim uchun qiyinchilik bo'lmayapti, keyin sizning savolingiz men hali bu savolga javob beradigan darajaga yetib kelmadim deb o'ylayman, chunki bilmadim endi hali o'zim bu yoshlarni qatorida bo'lib turib yoshlarni kelajagi haqida javob bera olmayman. Inson mana bu keyingi uchrashuvimizga bizda yana bitta loyiha bor, bitiruvchi degan loyiha. Nasib qilsa umid qilamiz, shu loyihada ham seni kutib qolamiz. Niyatlas oxirida bo'ladi senga nisbatan albatta. Mana inson talaba jumladan yutuqqa erishish uchun nimalarga e'tibor berishi kerak? Yoki nima qanaqa xususiyat bo'lishi kerak? Xususiyat, xususiyatlar. Eng avvalo ushbu yo'lni bizdan oldin bosib o'tganlarni maslahat. Ya'ni tabib tabib emas, boshidan o'tkazgan tabib. Eng avvalo men shunga e'tibor beraman. Ya'ni unda ham hammasini ham emas. Ularning ichida ham ya'ni qo'shtirnoq ichidagi insonlar bor unda ham maslahat shu yo'lda bosib o'tib ma'lum bir yutuqqa erishgan insonlardan maslahat olish, chunki ular ushbu yo'lni bosib o'tishda xatoga yo'l qo'ygan, qaysidir joyda baribir bay parvardigor hamma xato qiladi, xatoga yo'l qo'ygan. Ular bergan maslahati yo'l qo'ygan xatolarga yo'l qo'ymasdan ishlash. Eng yaxshi ko'rgan 3 kitobing. Eng yaxshi ko'rgan 3 kitobim. Biznesda A'dan Y'gacha. Keyin yaqinda o'qidim Atom odatlar. Atom привычки. Birinchi o'zbekchasini o'qib chiqdim, endi ruschasini hozir o'qiyapman, chunki qaysi biri qulay bo'ldi qabul qilish?
Endi o'zbekchasini o'qib chiqqandan keyin ruschasini o'qiyapman, rus tilini mukammallashtirish uchun. Endi baribir ruschasi endi ma'no jihatdan qanday perevod qilishga bog'liq, yaxshiroq, mukammalroq. Ya'ni har qanday asarni o'zini tilida, mutolaa qilish, o'zini muallifni yozuvi bilan mutolaa qilgan yaxshi. Endi bizani formatimiz shunaqa, Nur. Biz albatta xohlardik. Xayrullayev Elnur, mana boshida ham o'zaro gaplashganimizda hazillashdik. Xayrullayev Elnur ismi albatta kelajakda mashhur insonlar qatorida bo'lishini xohlardik va bitiruvchi loyihamizda o'sha muayyan yillar o'tgandan keyin ana shu yutuqlarga erishgan yoshlarimiz sifatida seni bilan suhbatlashishga chaqiramiz degan bir umiddamiz. Rahmat. Va so'nggi savol o'z navbatida yoshlarimizga shu kichik bo'lsa ham hayotiy tajribangdan kelib chiqqan holatda, talabalik tajribangdan kelib chiqqan holatda tavsiyalar. Talabalarga tavsiya. Yoshlarga, o'zingdan kichkina yoshlarga. Talabalarga, yoshlarga tavsiya. Abituriyentlar ko'rayotgandir, yoshlar ko'rayotgandir. Vaqtni qadriga yetish kerak. Men hozir to'g'ri, jamonaqa yoshim katta bo'lib qolmadi, boshqa bo'lmadi, lekin do o'tirib o'ylaymanda kechqurun borib o'tirib o'ylayman, ayniqsa yolg'iz qolganimda nima qilishga ulgurdim? Men shu yoshga kirguncha nima qildim? Nima qila oldim va nima qila olaman? Ota-onam uchun, vatanim uchun nimaga erisha oldim, nimaga erisha olmadim? Vaqt hech qachon qaytib kelmaydigan narsa. Hayotda shioring bormi? Hayotda shiorim hech narsaga e'tibor qilma, hech kimning gapini eshitma. Xo'p, degan o'zingni bilganingni qil. Bu ota-onang bo'lsa-chi? Yo'q, endi ota-onam ham shunaqa taklif beradilar-da dadamlar. Bolam deydi, men senga faqat maslahat beraman, qarorni o'zing qabul qilasan deydi. To'g'ri, hammaning o'zining hayoti bor. Hammaning o'zining hayoti, hammaning o'zining qarori bor. Bu hayotda nimaga erishsak, nimaga erishmasak, nima kunla kelsa, hammasi o'zimizning qarorimizdan. Siz ham yaxshi fikrlar, o'ylaymanki, bu fikrlar sen hayot yo'lingda hamroh bo'ladi. Yaxshi insonlar qatorida bo'lishingni tilaymiz. Omadingni bersin. Bitiruv himoyaviy ishlaringni yuzing yorug' bo'lsin. Yaxshi ishlarni boshida bo'lgan va eng asosiysi hayotda oldinga qo'ygan maqsadlarga erishgan va bu yo'nalishda, bu yo'lda universitet Alma Mater bergan bilim va ko'nikmalar senga yordam bersin. Rahmat. Loyihaga ham, sizga ham hayotdagi ishlarga, universitet ishlaringizga omad. Bu loyihani ham Xudo xolisa keyingi sonlarda ishtirok etish yana nasib qilsin. Boshqa loyihalaringizga ham Xudo xolisa ishtirok etish nasib qilsin. Loyihaga, shu loyihani tashkilotchilariga omad.